Барыны бошыдан бошла. I believe, I really do believe that something's got a hold on me here. Ko'rinishing ajoyib. Ishchan ko'rinish kerak. Qo'ysangchi, seni u yerda hamma yaxshi ko'radi. Ha, shunchaki uddalaymanmi yo'qmi buni bilmayapman. Kompaniyamizdagi har bir ish boshqaruvchining oliy ma'lumoti bor. Ha, lekin menimcha 15 yillik tajribachi, 10 ta diplomma. Ammo ular uchun emas. Ha. Ularga keragi yo'q, kempir. Ularga ko'proq kerakligini sira unutma, xo'pmi? Diqqatimni jamlashga urinyapman. Ha. Koptokni nazardan qochirmaslikka. Sportga oid iboramı bu? Oh, xudoyim. Mushimi o'yinga diqqatni qaratish. Mabodo vas kepga yoqmasam-chi? Koptokni ilish uchun 200% harakat qil. Seni eshitmayapman. Nima edi? Siz bilan tanishish oliy sharafmi? Til yog'lamalik. Ha, mayli. Menga bu ish juda kerak. Hey, quloq sol. Hammasi faqatgina o'zingga bog'liq. Tushundingmi? Kechikaman. Abjag'ini chiqar. Janob Vaysko, sizga do'konimizning yutuqlarini ko'rsatish men uchun oliy sharaf. Bu biz uchun ham sharaf. Artur, bilasizmi, bu ayol raqobatchilardan ancha ilgarilab ketgan. Sizga sababini ko'rsataman. Bu onlayn do'konimiz. Eng yaqin dugonam va hamkasbim Joan Vipintesta bir hafta davomida telefon kamerasida Brachevoli uchun eng yaxshi mol go'shtini ko'rsatishni so'radi. Shunda fikrim yorishdi. Onlayn kanal? Qiziq. Ha. Obunachilarimiz uydan chiqmasdan muayyan turdagi baliqni, limonni va istagan mahsulotini tanlashi mumkin. Tushlikkacha qilingan buyurtmalarni kechki 6gacha atrofga yetkazib beramiz. Mijozlar ham ko'paydi, sotuvlar ham. Shu o'rinda daromad ham. Hammasi mana shu yerdan boshlangandi. Dushanba onalar. Bularni barini Maya o'ylab topdi. Bu Joan, sizga u haqda aytgandim. Salom. Salom. Xayrli kun. Men 2 bolani onasiman. Ularning otasi haqiqiy tunki. U haqida boshqa onalarga shikoyat qilgandim. Shunda Maya har hafta boshida g'iybatchi ayollar klubini, ijtimoiy klub. Ijtimoiy klub. Dushanba kuni to'planishadi. O'z-o'zidan yurib ketadi. Shoshmang, bu mijozlar uchunmi yoki xodimlargami? Unisi ham, bunisi ham. Salom, men Suzi Da Vinchiman. Men buni xarid terapiya deb nomlaganman. Hammamiz shu yerda tanishganmiz. O'zaro hasratlashib turamiz. G'iybatlashamiz. Yo'q, unchalik emas. Nima deyishga ham hayronman. Arturni omadi bor ekan. Uni o'ng qo'li bo'lasiz. Yaqindan tanishib olishlaringiz uchun sizlarni xoli qoldiraman. Janob Vaskop, sizni bir daqiqaga mumkin? Xulom sizda. Rahmat. Bir necha hafta tayyorgarlik ko'rdim. Bu tahsinga loyiq. Bu do'konga 15 yillik umrimni bag'ishladim. 6 yil avval ish boshqaruvchining yordamchisi bo'lmaganimdan so'ng sotuvlar rekord darajasigacha ko'tarildi. Sizni ranjitish niyatim yo'q, ammo
Siz do'konimiz va uning mijozlari haqida nimani bilasiz? Men jamoa bo'lib ishlash bo'yicha mutaxassisman. Arthur Duk universitetning magistri bo'lib tamomlagan. Bu o'rin uchun eng yaxshi nomzod. Yo'q, sir. U emas. Siz qayerini tamomlagansiz? Meni ma'lumotim o'rta. Albatta, bu tahsinga loyiq. Ammo xodimlarga bo'lgan talab nizomi o'z-o'zidan shakllanib qolmagan. Qanday shakllangan? Sizni qadrlashimizni bilishingiz lozim. Sadoqatingizni ham. Bu lavozimga sotuv bo'limidan odam qo'yilishi kerakligini ahmoq ham biladi. Xo'sh, yangi tomon haqida o'yla. Senda Treybor, ayni damda u o'zi sotib olyapti. Shoshma, nima olyapti? Obbo. Nega bu haqda gapirding? Bo'pti. Obbo deganim tabiiy chiqmadi. Lekin nega bunday hayratlanyapsan? 5 yildan beri birga yashaysizlar. Gap bunda emas. U farzand istayapti. Ha, buni bilmagandim. Kel, bu suhbatni keyinga qoldiramiz, xo'p? Ranjitib qo'ymaslik uchun qanday aytsam ekan? Baribir o'xshamaydi. Bunga nima deysan? Bugun ziyofatdan keyin u bilan bu haqda jiddiy gaplashib olishing mumkin. Qanaqa ziyofat? Obbo. Qanaqa ziyofat? Bir yaxshilik qil, bilmaganlikka ol. Men uchun xo'p deya qol. Qaysarlik qilma. Buni hech kim yoqtirmaydi. Hey, qayoqqa? Shoshma. Bularni bari sen uchun. Nari tush. Hey! Hey, do'stlar, bir daqiqaga. Musiqani o'chir. Men hozir. Hozir ayni damda ma'shuqam haqida gapirmoqchiman. Xudoyim. Marhamat, eshitinglar. O, yo'q, faqat bu emas. Beyprut ligasida murabbiylik qilganimda, ha, juma kuni maydonda ashaddiy o'yin ketayotgan edi. Shunda bir yigit naqd 3-chi marta ishora berdi. Keyin birdan tribunadan quloqni qomatga keltiruvchi qichqirig'ini eshitdim. Allaqanday esini yegan bir ayol hakamga qarab baqira ketdi. O'sha telbanamo kim ekan deb o'girilishga majbur bo'ldim. Keyin esa bax, uni ko'rdim. Sohib Jamol. Jasur. Kishini lol qoldiruvchi go'zal qomatli. Har bir o'ziga bino qo'yganlar uni shaxs sifatida qabul qilishga qodir emas. Bilib qo'yishsin. Maqolga ko'ra, haligi Billy qani? Bo'lapman. Yo'q. Ha. Rostam. Hammani ko'z o'ngida. Hozir. Ha. Ajoyibsan. Seni chekamiz. Xushomad qilma. No, you don't know the one who dreams of you. O'z tug'ilgan kuningda uylarni yig'ishtirish. Qoyil. Bunda ham men ayblamasan. Doim shu yerda nishonlayman. O'chir ovozingni. Qalaysan? Jonga tegishdi. Ha, jonga tegishdi. Kim? Odamlarda. O'sha diplomlari bilan, hashamdor uylari bilan. Bolalarini meva nomlaridek chaqirishlari, Kilimanjaroga sayr etishlari. Ularni unut. Nahot jahling chiqmasa. 18 yoshingda senga diplom berishmagani uchun 40 yoshingda ham ishga olishmasa-ya? Gap bu yerdami? U holda kim senga hayotda adolat bor deb aytdi? Xo'sh. Menga qara, Jenni Stanfordda Google stipendiyasiga o'qiydi. Tabiiy muvozanati ham shunda, to'g'rimi? Diplom bir parcha qog'ozdir. Odam bahosi emas, tushundingmi? Bu gapni o'z ismini ham bexato yoza olmaydigan savodsiz ayol gapiryapti. Mayli, biroz oshirib yubordim. Lekin bu haqiqatda. To'g'ri. Bu ajoyib. Lekin men bilmayman. Boshi berk ko'chadaman. Bilmasam. Bu Sorani debmi?
Mayli, qachon o'zingni ayblashni to'xtatasan? Xo'sh. Boshimni devorga uraverishni bas qilarman balki. Baribir hech nimani o'zgartira olmasam kerak. Balki shuni tan olishim kerakdir. Ey xola, boshqa imkoniyatlar bor. Ey xudoyim, gap poylash yaxshi odat emas. Gap poylaganim yo'q. Mayli, to'rt keltiribdi, uni kechiraman. Yaxshi. Tug'ilgan kun tilagini ayting. Oy. Bo'pti. Tilagim. Hayotiy tajribaning o'zi oliy ma'lumot hisoblanuvchi olamda yashasam. Shunaqa. Hay. Bu mukammal ijro bo'ldi. To'g'rimi? Ha. Qani. Shamni o'chir. Bugun sizlaringa erib berding. Bo'lib turadi, hech qisi yo'q. Yengil tortasan. Balki endi jim bo'larsan. Bola qoluvchir. Ertalabgacha kuta olmaymiz-ku. Menga hamisha mana shunday yumaloq istonlar juda yoqardi. Bilasizmi, bolaligimda qirol haqidagi bir hikoyani Deviya xonim, bir daqiqaga. Mana shu lavozimni istaganingizni bilaman. Qolaversa unga munosibligingizni ham tan olaman. G'oyalaringiz chak emas, biroz xomroq bo'lsa-da, ya'ni nimasi xom ekan? Insangizni qotirib, Deviya xonim jamoa bo'lib ishlash jarayoniga salbiy ta'sir o'tkazyapsiz. Siz o'ng qo'limsiz. Hammamiz birlashishimiz kerak. Xo'pmi? Hozir ta'kidlaganimdek, har birimiz o'zimizni dono ritsirlar deb bilishimiz kerak. Hammangizni o'z mulkingiz bor, demak, Sir Bondel Jones seni sabzavotlar ritsiri deb e'lon qilaman. Sir Alex Gibian esa qassoblar qo'mondoni. Go'sht mahsulotlarimi? Ayk va Xaris, siz ayollar liboslari ritsiri bo'ldingiz. Tanlash imkoni yo'qmi? Shu kunlar ham bormi deya boshimda. Allaqanday bir ayol qo'ng'iroq qildi. FNC degan suhbat masalasida. Franklin va Clarkmi? Bilmasam. Kosmetika bo'limida teng yarmida ularni mahsulotlari. Ha, qoyil. Ularga murojaat qilmagandim. Ha, mayli, tan olaman. Tilaging yodingdami? Nima? Dillimi? U hamma yerga asl ismini yozib, 3-4 ta tarjimai xolini yuboribdi. Menga kerak emas. Bordi-yu, iste'molchilar huquqlarini himoya qiluvchilar kelib qolishsa, jang qilamiz. Hozir jang qilish uslubini sizga o'rgataman. Maya Deviya, kechirasiz, ya'ni Maria Vargas demoqchi edim. Menga qo'ng'iroq. Sizni 59-chi qavatda kutishyapti. Salom, men Vargas xonim. Ha, u sizni kutyapti. U Vargas xonim keldi. Xayrli kun. Anderson Clarkman. Clark? Franklin va Clark. Avvaliga bobom Clark va Franklin deb nomlanmoqchi bo'lgan, ammo tanga to'g'ri tushmagan. Haligacha eslayman. Kiravering, marhamat, Maria. Ha, iltimos, shunchaki Maya. Bo'pti, unda men shunchaki Andersonman. Ha, ya'ni siz rahbarsiz, to'g'rimi? Xodimlar bo'limidan kimdir kutib olsa kerak deb o'ylovdim. Tarjimai holingiz e'tiborga arzigulik. Savdo sohasida ishlaysizmi? 15 yildan beri. Ma'zur tuting, o'zi qanday lavozimga? Savdo mutaxassislari mahsulot turiga jiddiy ta'sir o'tkaza oladi deb hisoblayman. To'laqonli qo'shilaman. Bozordagi raqobat o'smoqda. Hozirgi iste'molchilar ancha aqlli. Ha, to'g'ri. Markazda yashaysizmi? Uy qidirayotgandim. Oilangiz?
yolg'izman. Oh, kechirasiz. Uchrashuv borligini bilmagan. Maya Bozoyi, vitse-prezidentlarimizdan biri. Salom. Salom. Maya Semvaysni qo'lda ishlaydi. Kompaniyasida. Xo'sh, suhbat nima haqida? Maya bizga maslahatchi bo'lishi mumkin. Rostdanmi? Oh. Mahsulot ishlab chiqarish sohasida katta tajribangiz bor ko'rinadi. O, mahsulotlarimiz samaradorligi haqida yaxshi biladi. Maya. Men aytishim kerakmi? Hamayla. Birdan so'zlash kerak deng. Rainforest Mountain shampuningiz ajoyib. Agar uni oddiy turini olsak, erkaklar soqol olishiga ham mashhur. Ammo teriga g'amxo'rlik qilish vositasi. Raqobatchilardan ortda qolyapti. Batafsilroq ayta olasizmi? O'tgan bahorda avokado va jubba tarmog'ini yo'lga qo'ydingiz. Biz bor yo'g'i 350 dona sotdik. Bu oddiy holdan 70%ga kam degani. Tayyorgarliksiz shuncha ma'lumotga egamiz. Alohida gaplashib olsak bo'ladimi? Bir soniya. Ular nima uchun sotilmayapti? Ochig'i, organiklik xususiyati u qadar organik emasdi. Mazah qilyapsizmi? Hech kimni ranjitmoqchi emasman va men tushunaman, meni ma'lumotim u qadar talabga javob. Mutlaqo haqsiz. Garvard aloqasi bitiruvchisi, saxovatpesha, tashabbuskor, tinchlik bo'limida ham ishlagan. Facebookdagi sahifasini bir ko'rsang. Facebookdagi sahifa? Qanday sahifa? Bir necha oy davomida Kalimanjaroga chiqishga tayyorgarlik ko'rdim. Nahotki. Xo'sh, Zoya, nima deysan? Nima ham derdim? Kelganingiz uchun rahmat, Mayo. Bo'pti. Rahmat. Yo, xudoyim, Obama-ku. Salom. Oh. Unga yoqmabdi. Aniq yoqmabdi. Ha, yoqmadi. Ularga yoqmadimi? Tinchlik bo'limida ishlaganim va magistrlik diplomim borligi uchun meni juda omadli deb hisoblashdi. Ularni tushunish mumkin. Tinchlik bo'limida? Ha, o'zlari o'qib berishdi. Facebookdagi sahifamdan. Lekin Facebookda yo'qsan-ku. Delio. Joyingdan qimirlama. Maya uchun sahifa yaratdingmi? Faqat aldashga urinma. Ha? Osonlashishdan oldi. Gap faqat Facebookda emas. Bo'pti. Maqtarsiz deb o'ylovdim. Bu san'at asari. Men butkul yangi bir shaxsni yaratdim. Qator ijtimoiy va kasbiy saytlarga. Nega bunday qilding? Tug'ilgan kuningizga sovg'a. Axir shuni istagandingiz-ku. Men biroz bezak berdim, xolos. Tushundim. Bu muhim emas. Meni baribir olishmaydi. Agar yana biron tilak qilsam, shunchaki boshimga bir tushiring. Demak, tongi mastikatorlar nomini oqlovchilar qo'l ko'tarib, ovoz berishsin. O'zim sanayman. Yaxshi. Xo'sh. Lekin eshitilishidan... Bu yaxshi nom. Tushunarlimi? Erkaklar va ayollarni birdek jalb eta oladi. Ana xolos, g'alatiroq ekansiz. Yaxshi nom emish. Faqat o'zinikini o'tkazaman deydi-ya. Ha? Men... Rahmat. Yo'q, albatta. Men boraman. Nima gap? Bu FNC. Meni ishga olishmoqchi. Undalaysan. Menga ish. Devya xonim. Bir daqiqaga. Hoy, kim chempion? Nima? Sen chempion. Qani kim chempion? Kim chempion? Kallani ishlatsang-chi, kim chempion? Ishlat. Kim chempion? Kim chempion? Sen chempionsan. Qani olg'a? Olg'a. Qani bo'la qol. Mazur tuting, Artur. Men barini o'ylab ko'rdim. Mana shu haftada aytgan gaplaringizmi? Yaxshi. Menimcha biz birga ishlolmaymiz. Ishdan ketasizmi? Sizga omad tilayman. O'sha omad aslida sizga kerak. Sizni yoshingizda ish topish amri mahol. Menimcha bu yaxshilik bilan tugaydi. Hozir esingni kiritib qo'yadi, ko'rasan. Ko'ramiz. Till
Kanı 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 Olga, Olga. Acayip yigit. Kimni aytyapsan? Kimligini bilib turibsan. Salom. Jamoang ancha ilg'or. Hammani ortda qoldirasiz. Ha, finalgacha yetib borsak omadimiz chopadi. Raqobat kuchli. Ularda mamlakatdagi eng kuchli murabbiy yo'q. O'zingga bo'lgan ishonchni qadrlayman. Ha. Senga bir xush xabarni aytishim kerak. Ha. To'linoydami? Ha, faqat bu yerda ishimni yakunlab olay, keyin 8 da bo'ladimi? Ayni mundo. Bunga ko'nganingga ishonkim kelmayapti. Ha, ha, bilaman. Haligacha boshim aylanyapti. Lekin ularga haqiqatni aytasanmi? U yerga u qadar to'g'ri yo'l bilan bormadim, ammo ularga so'z berib qo'ydim. Uddalayman. Bo'pti, men azizam xursaman. Ke, unda rozi bo'lasan-da. Ikkimiz bir ikki haftaga biror yerga borib kelamiz. Sen va men. Bu ajoyib bo'ladi. Mana ko'rasan. Meni ilojim yo'q. Shunchaki hozir mavrida emas. Bizda doim mavrida emas. To'g'rimi? Bu haqda 3 yildan beri gaplashamiz. Men doim maqsadimiz shu deb o'ylardim. Bilasanmi? Menga oila kerak, Maya. Menga farzandlar kerak. Ona bo'lishini istayman. Asrab olish ham mumkin. Azizim. Yo'q. Yo'q. Menimcha maqsadimiz boshqa-boshqa ekan. Trey. O'zimizni aldab nima qilamiz? Doubtfire xonimga o'xshab qolding. Nima bo'pti? Men ishga monand kiyinmoqchiman. Durust, chakki emas. Bu kiyim bilan Vargas xonim. Salom. Salom. Men Ariana, men yordamchingiz, ish o'rganuvchi. Oo, ha, mayli. Meni Maya deb chaqiring. Ha, Maya xonim. Iltimos, men bilan birga yuring. Shu yerda ekansiz-da. Salom, men Hildi Astrander, RBM. Salom, xursandman, Hildi. Kechirasiz. RBM bu... Rivojlanish bo'yicha mutaxassis. Astrander xonim FNC'ga va Sarvia Pfizer'dan kelgan. U sharqiy hududga mas'ul bo'lib, hozirgacha turmushga chiqmagan. Keragi yo'q. Marhamat. Shoshmang, bu meni xonam. Oho. Axir bu... Bilaman, tez arada bezakchilarni chaqiramiz. Yo'q, hammasi a'lo darajada. Bezakchilar bekor qilinadi. Janob Clark ofisidan korporativ xonadonlarimizdan birini kalitini berib yuborishdi. Ariana? Ha? Sabr qil. Balandlikdan qo'rqadi. Anchadan beri shu yerda ishlaysizmi? 3 oy bo'ldi. Mendan so'radi. 6 yil. Bildisiz. Birdan ochig'ini ayta qolay. Har qanday maslahatga amal qilaman. Nima deysiz? Tongi majlisdan boshlaymiz. Rivojlanish bo'limi yangi chorak davr loyihasini amaliyotga tatbiq etmoqchi. Ayni vaqtida keldingiz. Qanday davr? Avvalgi soqol olish vositalarini hammasini birdan boshqalarga almashtirishdi. Hazirlashyapsizmi?
Bu o'rinsiz maslahatdek eshitilsa-da, rivojlanish bo'limida sizgacha maslahatchilar bo'lmagan. Hamma sizni yo'qotish yo'llarini izlashga tushib qolgan. Ana xolos. Boron Epson ikkinchi mutaxassis. Yoqimtoy ekan. O'zi ham biladi, biznes maktabgacha raqs to'garagiga borgan, sizni payqab qolsa, ha, zarbaga shaylanib turing. Siz maya bo'lsangiz kerak. Rob Epson, anchadan beri maslahatchi olishim kerak edi. Axir Wortonda o'qigansiz. Ha, o'qiganman Wortonda. Professor Gampertga nima deysiz? Menimcha u haqiqiy erkak. U ayol. Yo'q, endi emas. O. Bir daqiqa, bunga aminmisiz? Chunki men u bilan, xudoyim. Hammaga xayrli kun. Bu Zoe'mi? Ha, Global Skin Care'ning vitse-prezidenti. Tana g'amxo'rligi. Tamam bo'pman. İçingizde ayrımlar, vazifamız hozirgi namlovchi vositalarimizni nisbatan organik roqlarga almashtirish ekanini bilishadi albatta. Lekin bizniki tabiiy-ku. Aftadan u qadar emas ko'rinadi. Chorak so'ngigacha buni iloji yo'q. Gap 100% organika haqida ketmayapti, nisbatan aytilyapti. Ayrimlar tomoq yirta boshlaganidan Zoya yangilikni aytib bo'lganini bilsa bo'ladi. Yo tavba, axir uni yoshi. Otasi. Davom etasizmi? Yo'q. Shunchaki yangi xodimamizni tanishtirish uchun bir daqiqaga kirdim. Maya Vargas juda tajribali maslahatchi. Uning maslahati teriga g'amxo'rlik qiluvchi vositalarning yangi yo'nalishini ochishimizga bizni ilhomlantiradi. Maya. Sir, fikrimcha bu ajoyib g'oya. Chorak yakunigacha oson bo'lmaydi, ammo uddalaymiz degan umiddaman. Ajoyib. Rahmat, Ronan. Miya hujumidan boshlasak, Mayaning rejalarini bajonidil tinglaymiz. Kechirasiz. Ha, Maya, teriga g'amxo'rlik qiluvchi vositalarimizda qanday kamchiliklar borligi haqida so'zlab bersangiz. Bo'pti. Hurmatim cheksiz. Naturalni soch o'stirish vositasi sifatida taqdim etishga uringani uchun FCN'ni qattiq tanqid qilishdi. Garchi u boshqa qutiga solingan eski shampun bo'lsa-da, odamlar undan norozi bo'lishdi. Unda emas. Idishni bir tomoniga 100% organik deb, orqasiga barcha kimyoviy vositalarni yozib chiqish to'g'ri emas. Tarkib sanitariya talablariga mutanosibdir. Odamlar bu vosita teri saratoniga sabab bo'lishidan cho'chiyapti. Bu safsat. Ammo yangi tarmoqni ishga tushirish mavjud mahsulotni takomillashtirishdan uch karra qimmatroq qilishdi. Do'stlar, hammamiz bir jamoadamiz-ku, ha? To'g'rimi? Balki chindan boshqadir. Bunga nima deysiz? Ronikimiz mavjud mahsulot tarmog'ini takomillashtirishga diqqatimizni qaratsak, Maya esa Hildiya bilan biron yangilik ixtiro qilsa, muhimi kompaniyaga moddiy zarar keltirmasligi uchun. Xudoyim. Bellashmoqchimisan? Bo'pti. 3 oy vaqtingiz bor. Yaxshi. Va kuchlilar g'olib bo'lsin. Asosiy vazifa Felix'ga ega chiqish. Kim o Felix? Vital Ice ixtirochisi. Ha, menga Vital Ice yoqadi. U FNC'ni oliy martabali bosh kimyogari. Felix, siz imkoniyatimiz nolga teng. Bo'pti. U rozi bo'ladimi? Yo'q. Walt Benjamin, Felix'ni o'rinbosari juda ham iste'dodli olim. Men Felix'ga qarshi bormayman. Alice Zu, u Carnelladan yaqinda bizga ishga kelgan. Ha? Qoyil? Xudoyim. Rahmat, bu juda ajoyib ish bo'ladi. Yo'q, bo'lmaydi, bu kinoya edi, siz nima tushunmadingizmi? Bu qanaqa joy? Bu yigit ham Hildiyaning ro'yxatida bor. Ro'yxat tugadi, bu meni taklifim. Kechirik, tayyor bo'lib qoldi. Yo'q. Kate, hey, hey. Hey. Ya'ni kosmetika bo'limidan mushuklar ozuqasi bo'limiga o'tdingizmi? Balki mushuklarni sevarman. Balki u Felixga yoqmay qolgandir. Balki Felix ahmoqdir. Lekin u Zoe bilan ishlaydi. Ha, axir hamma Zoe bilan ishlaydi-ku. Sendan tashqari. Roziman. Ajoyib. Xudoyim, buni qara. Bilasanmi nima? Shu yerga ko'chib kelaman. O'g'lim katta bo'lib qoldi. Ha, mayli, sendan so'rab nima qildim? Aql bovar qilmaydi-ya. Tushunmi yo o'ngimmi? Bunga bir qara. Xudoyim,
Axir bu hamma sertifikatlaring. Bergdorf Goodman. Salom azizim. Bu mahsulotni o'rganish va hokazolar uchun yirik kompaniyalar ortda qolib ketmasliging uchun berishadi. Bunga bir qara, bahaybat muzlatkich toming ketib qoladi. Ichidagini qara. Nima deding? Ha, o'tini maktabdan haydashdi, o'qituvchisini so'kkani uchun. Nahotki. Yomon so'z aytganda, shuning uchun men endi bu ahmoqlik. Qirolichalardek yashab ko'ramiz endi. Nikol Jeyn, bittasi senga, ikkitasi menga. Yana bu, ol. Hammasini birdan ishlatolmaymiz axir. Bo'pti, bilasanmi nima? Asabimni buzgandan ko'ra shu pullarni ishlatishing foydaliroq. Xo'sh, sekinroq, jahlimni chiqarma. Endi esa kiyib ko'ramiz. Sen bularni, men esa mana bularni. Bu senga sig'maydi. Buni hali ko'ramiz. Rahmat. Bo'pti. Eng avvalo mahsulot maqsadini aniqlab olish kerak. Tarkibi to'laqonli organik bo'lishi shart. U daromadli va bozorda o'z o'rniga ega bo'lishi lozim. Unda wow faktor bo'lishi kerak. Nega ishga yopishib olding? Ishing bo'lmasin. Odamlar nimani istashadi? Yosh ko'rinishni? Ozg'in bo'lishni. Ozg'in bo'lishni. Ardoqli bo'lishni. Juda soz. Demak, shunday mahsulot yaratish kerakki, u odamlarni yosh, ozg'in, ardoqli va yer ostida ishlovchi qilish kerak. Bu oson. Oho, katta zalni ko'rmagansiz. Bular kunduzgi kremlar, tungi kremlar, La Mer, Valmont, ha, Trezemme, dordoq lablar va Ariana Sem Jim Kit, faqat ishga daxldorlar. Ayollarga namlik yoqadi. Salqin demoqchiman. Salqinni hissetish. Xullas, avval tadqiqot o'tkazish kerak. Har bir bo'limdagi sotuv yetakchilariga ko'rsatish uchun ma'lumotlar markazini yaratish. Nega? Bu yangi tarmoqni yo'lga qo'yishdagi odatiy jarayondir. Menimcha esa do'konlarga borish kerak. Ish boshqaruvchi bilan gaplashib ko'rish, sotuv jarayonlari va daromadlar haqida fikr olish, bozordagi nuqsonlar haqidagi ma'lumotlarni bozorni o'zidan qidirish kerak. Lekin bu ko'p vaqtni talab etadi. Bizda esa bor yo'q 10 hafta bor. Ha, shu yerdamisiz? Janob Clark, shu yerdamisiz? Salom, sizga ish avjida ko'rinadi. Ha, biror yordam kerakmi? Bular ba'zan xodimlarni qiynab turishimni bilishadi. Yaxt klubimizga qo'shilishni istamaysizmi, mabodo? Yaxt klubga? Garvard bitiruvchilarini peshqadam sifatida ularga namuna bo'lardingiz. Albatta. Men eplab eshkak esholmayman. Bu o'tgan yilgi o'rmon cho'qqisidan zanjirni ushlab tushishdan yaxshiroq. Men faqat stulda o'tirish uchun olib bo'lgandim. Ming'irlashni bas qilinglar. Bunday jamoa ko'ngildagidek emas. Zoya Princeton jamoasida bo'lgan. Sizlarni sira yenga olmagan. Jamoangiz kuchli derdi. Ko'ramiz, Garvard afsullari ish berarmikin. To'g'ri burchak. To'g'ri burchak. Jona bu yerdan. Qani ketdik. Bu borada haqsiz. Avval boshdan mana shunday kayfiyatda bo'lish ma'qul. Albatta. Diqqat. Olg'a. Qani ketdik. Besh. Olg'a. Olti. Olg'a. Yetti. To'xtamay ishamiz. Sakkiz. Kechirasiz. Yo'q, uni olma. Ular bizdan o'tib ketishyapti. Bu nimasi, Zoyi? Uddalayman. Uddalayman. Pand berib qo'ydim-ku. Hech qisi yo'q, battar bo'lishi ham mumkin edi. Bu qoyilmaqom ish bo'ldi. Nimadan boshlasak ekan? Menda fikr bor. Qiziq, negadir men chapki degan buyruqni eshitmadim. Nahotki? Chapki ishimiz. Chapga eshmaymiz. Chapga eshmaymiz. O'nga. O'nga? Ha. Yo'q, boshqa chapga. Boshqa chapga. Ehtiyot bo'linglar. Uzr so'ramoqchiman. Men faqat bir gapni aytmoqchiman. Xo'pmi? Bu juda ham kulgili bo'ldi.
Lekin janob qul orqa axir qayir. Dabdala bo'ldi. Yangisini olishga ajoyib sabab bu. Ertaga ko'rishamiz. Kimdir suratga olgan bo'lsin. Eslab yuradigan ish bo'ldi. Buni taladingiz. Xayr, Maya. Bo'pti. Avvaliga uni qiziga ishlaymiz. Endi esa bunisi. Bu ayolda bir gap bor. Falbinga borma. Nima? Dadangiz ajoyib inson. Ba'zan tushunarsiz, ba'zan ishtiyoqmand bo'ladi, ammo bu xislatlar uni shu darajaga olib chiqqan. Uning uchun bezovtalanasiz albatta. Qarorlaridan bezovtalanaman. Oyim vafot etganidan buyon afsusdaman. 6 yil avval uni uchrashuvga chiqardi va natatilga. Uyni sotuvga qo'yishga arang ko'ndirgan edim. Menga doim faqat ishga o'ralashib qolmaslikni tanlaydi. Lekin o'zi shu tarzda yashayotganini sezmaydi hamma. Lekin u ota. Ularning hammasi shunaqa bo'lishadi. Ota-onamdan bolaligimda ayrilganman. Meni buvim tarbiyalagan. Ammo u ham vafot etgach, mehribonlik uylarda yashadim. Shuning uchun oila qurmadingizmi? Bu haqiqatga yaqinroq. Mana bir-birimizni tahlil qilib oldik. Ertaga esa muhim kun. Dastlabki muqobillar. Qalay ketyapti? Deyarli tayyor. Yana biroz. Bu nima balo? Xudoyim, badbo'yligini. Ha, chunki tarkibi 100% tabiiyda, o'zingiz aytganingizdek. Kechirasiz, teriga g'amxo'rlik qilish mavzusida sizga bir ikki savol bersam maylimi? Bo'pti, rahmat. Xayrli kun. Quyoshdan himoyalovchi kremdagi afzalliklarni bilasizmi? Kechirasiz, bir daqiqa. Bir soniya. Pardoz vositalaridan tez-tez foydalanuvchi ayol sifatida aynan qaysilarini xarid qilgan bo'lardingiz? Salom, xayrli kun. Salom. Yuzingizdagi pardoz qatlami shunday izg'irinda uni issiq saqlashi yaxshida. Xushbo'y is uchun parabendan foydalanish kerak. Yo'q, bo'lmaydi. Ich ketgan chaqaloqni eslatmaydigan rangga o'zgartirishim mumkinmi shuni? Metoksid sinamat. Kel, odam tilida gaplashaylik, xo'pmi? Kimikatlarni yo'qotib, xushbo'y is va ko'rinishni saqlab qolish kerak. Tabiiy muqobilini topish kerak. Yaxshi, unda izlanishni boshla. Bir daqiqangiz bormi? Bu nima sahr? Voy xudoyim, ahvolingiz yaxshimi? Ana bu qo'pol o'girilib ham qaramadi. Aytingchi, uyingizda ko'zgu bormi? Ko'chaga chiqishdan avval unga qaraysizmi? Oho, teringiz juda ham mayin ekan. Qanday vositalardan foydalanasiz? Rostana. Arxiv ro'yxatxonasi. Ha, agar bir odam o'zini Harvard bitiruvchisiman desa, buni qanday tekshirsam bo'ladi? Ismi va bitiruv yili bormi? Ha, Maria Vargas, 96 yılda bitirgen. Vargas? Ha, o alo baholarga tamamlagan. O, magna cum laude, yaramas. Kechirasiz? Yo'q, ma'zur tuting. Stipendiyaga nomzod topganimizda bu yerda biroz to'polon ko'tariladi. Bo'lsangchi. Bo'pti, katta rahmat. Marhamat, og'ayna. O'g'ayni, buni ko'rdingmi? Oshna, bu o'yinni meni oldimda ip yecha olmaysan. Edward Taylor idorasi. Janob Taylor o'zidami? Xodimamiz bo'yicha savollarim bor edi. Janob Taylor 21 sanagacha kelmaydi. Qayta qo'ng'iroq qilishini yetkazib qo'yaman. G'oyat minnatdor bo'lardim. Ular bilan birga ekanimdan juda faxrlanaman. Mana shu jamoaning bir qismi bo'lganimdan. O, shampan vinosi muzday ekan. Salom. Bu nima? Tadqiqot. Bu to'plagan ma'lumotlaringizmi? Yo'q. 6 haftalik vaqtimizni do'kon yonidagi duch kelgan odamlar bilan suhbatlashishga sarfladik. Biz bunda ishlamaymiz. Lekin taomili shunaqa. Wow! 120 mingta javob. Lekin bitta ham yakdil fikr yo'q. Men ham shuni aytayapman-da. Odamlar ahmoq. Nimani istayotganlarini bilishmaydi. Ular nimani istashayotganini biz ularga aytishimizni istashadi. Maya, sizni ikki og'iz so'zga mumkinmi?
Ha. Demak, biz yangi xitoylik hamkorimiz bilan ishni boshlash arafasidamiz. Ularni rahbari payshanba kuni men va Ron bilan birga kechlik qilmoqchi. U ingliz tilini qoniqarli darajada bilmaydi. Shunga dadam sizni yordam bera oladimi deb tavsiya qildi. Bo'pti. Tarjimonimiz hozir Asaloyda. Xodimlarimiz ichida xitoy tilini biladigan yagona shaxs esa menmi? Ha. Bo'pti. Kelishdik. Bo'pti, payshanba. Bo'pti. Bu kulgili emas, Jon. Qayiqlarni cho'ktirganim yetadi. Endi esa uchrashuvni yo'qqa chiqaraman. Xitoychani bilmayman-ku axir. Mayli, unda shunchaki bosh irg'ab tur. Erkaklar baribir bizni tinglashmaydi. Jiddiy aytayapman. Menda bir fikr bor. Mushigimiz veterinari bor. U dunyodagi eng xush muomala yigit qolaversa, xitoychani ham biladi. Xo'sh, bu bilan nima demoqchisiz? Agar ish bersa, oldimda qarzdor bo'lasan. Anchadan beri bu tilda so'zlamay qo'ygandim. Talaffuzimda biroz qusurlar seziladi. Munosabatimizni bilasizmi? Bilamiz. Bizning jamoamiz ham katta qiziqish bildirgan. Sizni jarayonlar bilan tanishtirishni maqsad qilganmiz, sir. Meni Filip deb chaqiring. Avval Xitoyga tez-tez borib turganmisiz? Xo'sh, u sizdan avval Xitoyga borganmisiz deb so'rayapti. Bunday deng. Yo'q. Hali beri bunday baxt nasib etmadi. U holda bo'lishingiz kerak. Bunday deng. Men suhbatdoshlarimiz ham ishtirok etmayotganidan biroz xijolatdaman. Inglizchangiz meni xitoychamdan ko'ra ancha yaxshi ekaniga ishonchim komil. Bu borada haq bo'lsangiz kerak. Siz va hamkasblaringiz uchun ishlab chiqarish bo'limimizga ekskursiya uyushtirmoqchi edik. Ammo avval imzo chekish kerak. Patentlangan texnologiyalarni nazarda tutgan holda. Asosiy maqsadimiz ham hamkorlik bo'lgani uchun ekskursiyaga rasmiyatchilikni daxli yo'q deb hisoblayman. Zoya, balki xabaring yo'qdir, ammo bu kompaniya siyosatiga zid ish bo'ladi. Aminmanki, janob Jang bizni tushunadi. Ron biroz takabbur ko'rinadi. Nega bunday qilyapti? Uni yaxshilab bir hukm qilib yuborish kerak. O menga yoqdi. Rahmat Zoyi, bajonidil shartnomaga imzo chekaman. Rahmat. Bari risoladagidek o'tdi. Lekin Ronga ma'qul kelmadi. Ron tufayli ba'zan ishga borgiman kelmaydi. Xo'sh, o'zingizda ishlar qalay? Ochig'ini aytsam, unchalik emas. O'shanda jim tursangiz bo'lar ekan. Organik mahsulotni yaratish oson emas. Bir gal o'zim ham uringanman. Bilasizmi, dadamning uyini allaqaysi bir burchagida o'sha tadqiqot loyihasi bor. Izlash ishlarida ko'maklashsangiz, ortiqcha urinishlardan xalos bo'lasiz. Rahmat. Bu ancha yordam bergan bo'lardi. Xo'sh, bu Ronni ovsarligini ko'rsatib qo'yganingiz uchun mukofot bo'lasin. Ko'rishguncha. Ishlar qalay dedi. Uyingizda Maya bilan uchrashishim kerak edi. Ha, sen shuning uchun chaqirgandim. Ish jiddiymi deyman? Azizam, eshikni yopasanmi? Mayli. Salom. Salom. Qachon ko'chmoqchi? Keyingi oyda. O'zimni uyimiz chanaynidek. Shunga ko'p narsalarimni shu yerda saqlayman. Bu yer juda keng ekan. Shu yerda yashaganmisiz? Umrimiz shu uyda o'tgan. Oho. Dadamni jamlanmasi. Bu onangizmi? Chiroyli ekan. Malla sochmadi. Ha. Men asra bo'lishgan. Keling, ma'lumotlarni izlaylik. Tartibsizlik uchun ma'zur tuting. Dadam har narsani saqlab qo'ygan. Tom ma'noda hammasini. Oh, xudoyim. Qanday yoqimli surat. Bularni bari bolalikdagi buyumlar. Birinchi turmagim.
Birinchi tushim. Bu birinchi yostiqcham. O'z tuqqan onam bergan. Yonida mana yozuv bor edi. Undagi so'zlar qayerda bo'lsang ham seni yaxshi ko'rishimni bil. Ey xudoyim. Qanday qilib? Dadam ba'zan jahlimni chiqaradi. Oyimni o'limidan so'ng ko'p yillardan beri sizni izladim. Har gal qiyin ahvolda qolganimda keyin esa men taslim bo'lgandim. U esa to'xtamabdi. Bu to'g'ri qaror bo'lgan. Doim ovozingizni eshitishni orzu qilib yashadim. Ey xudoyim. Biron marta meni izladingizmi? Bilasanmi, mehribonlik uyidagilar seni yaxshi oila asrab olganini aytishgandan so'ng men bu fikrimdan qaytdim. Ammo har gal yosh bolani ko'rsam, o'zimdan so'rardim. Meni Sarim ham shundaymikan? Meni Sara dedingiz. Demak, Sara Rosalina Della Santa Cruz Davia Vargas bo'larmidim? Shuning uchun ismimni qisqartirganman. Ey xudoyim. So'rasam aylama. Dadam qan? U bilan ziyofatda tanishganmiz. Men haqimda biladimi? Uni sharifini bilmayman, ammo u men ko'rgan eng kelishgan yigit edi. Ha. Rostdanmi? Juda xushmuomala edi. O'shanda yoshim 16 da edi. Yolg'iz yashardim, ammo bolamdan voz kechmaganman. Maktabdan ketdim. İki joyda ishladim. Lekin enaga uchun pul topolmasdim. Hukumat seni olib mehribonlik uyiga topshirishi mumkin edi. Men esa bunga yo'l qo'ya olmasdim. Ota-onang sendan voz kechganini bilib, ko'ngling o'ksik holda ulg'ayar ekansan. Menda bunday bo'lmagan. Balki biror muammo bordir. Ehtimol. Seni olib qolishni juda istagandim. Bilasizmi? Men chiqish olmadim. Ammo hozir sizdan ilhomlanaman. Erishgan yutuqlaringiz. Siz men doim orzu qilgan insondeksiz. Ma'lumotlarni topdim. Ahvolingiz yaxshimi? Ammo eng yaxshilarini saralab oldim. Chunki g'alaba qozonmoqchiman. Balki ishda biz haqimizda aytish joiz emasdir. Nima deb o'ylaysiz? Roziman. Kelishdik. Ketdik. Qornim juda ham ochib ketdi. Katta rahmat. Sizga barini tushuntirmoqchiman. Shart emas. Yo'q shart. Zoidaga shijoat onasidan o'tgan deb o'ylardik, ammo bu noto'g'ri ekan. Bilasizmi, Zoya sizni izlashni boshlaganimda bu to'g'ri qarorligiga ishonchim komil emasdi. Oradan biroz vaqt o'tib, taslim bo'lding. Senda bir nima yonib o'chdi. Oying nima deyish mumkinligini bilaman. U senga buni hal qil endi deb aytgan bo'lardi. Shuning uchun izlanishda davom etdim. Keyin birdan allaqanday mo'jiza yuz berib, sizni sahifangizga ko'zim tushib qoldi. Kishini lol qoldiruvchi
Zoya bilan tanishishni istaysizmi yo'qmi buni bilmagandim. Shuning uchun sizni atay suhbatga chaqirdim. Tekshirib ko'rish uchun. Siz esa meni chindan hayratga soldingiz. Men baribir sizni ishga olgan bo'lardim. Keyin Zoya kelib qoldi. Sizlardan uchrashtirganimdan so'ng esa barini avvaldan bilgan ekansiz-da. Ha, shunaqaroq. Ammo bellashuv taklifi mendan chiqmadi. Maya, bu Maria Maya Vargas mı? Ko'zlarimga ishonmayman. Salom. Bu yerda Norton bitiruvchilari to'planib birga tushlik qilmoqchi edik. Norton. Ha, Norton ham. Ha, Zoe Anderson, bular meni dugonalarim. Garvarddanmiz. Biz yana u bilan tinchlik korpusida ham bo'lganmiz. Kitlarni qutqarganmiz. Bilishimcha siz Mayani qizisiz-a. Ko'zlarini olgan ekansiz. Ehtimol vaqtingizni olayotgandirmiz. Saxovat peshalik kutib turmaydi. Dugonalar bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Umuman olganda chekimiz. Ha? Chiroyli. Aha. Unda nega aftingni burishtiryapsan? Jon, jiddiroq bo'l. Kitlarni qutqarish? Repetitsiya yaxshi o'tgandi. Axir biz yordam bermoqchi edik-ku. Tug'ilgan kunimga kelasanmi? Albatta. Ogohlantirib qo'yish kerak edi. Axir do'stlaringni ko'rmoqchi edik-ku. Oh. Tushunmadim, endi biz mavjud emasmizmi? Oy. Facebookdagi sahifang bilan... Aslida kimligini adashtirma. Qizim meni muvaffaqiyatli deb hisoblayapti. Seningcha nima qilishim kerak edi? Kim bilsin, unga haqiqatni aytasanmi? Tushunmayapsan. U bunga chidolmaydi. Bu haqda yaqinroq tanishganimdan keyin aytarman. Yaqinroq tanishganingdan keyin Troy bilan ham xuddi shu gapni aytganing. Menga qara, endi oshirib yubording. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi, dugonajon. Qanday yashaganimni tasavvur ham qilolmaysan. U haqda har kuni qanchalar o'ylaganim haqida. Ahvoli yaxshimikin, baxtlimikin, tirikmikin? Sen haqsan. Endi uni topganimda barcha chalkashib ketdi. Rasvo bo'ldi. Yolg'onni yomon ko'rishimni o'zing bilasan. Ammo u meni qanday deb bilsa shundayligimcha qolishim kerak. Yo'qsa uni yana yo'qotib qo'yaman. Bunga chidolmayman. Gapimga ishon, chidolmayman. Go'yo chorasiz qolgandeksan. O'zga choram yo'q. Ammo attang u haqiqiy Mayani ko'ra olmas ekan. O'shanisi samimiy edi. Rahmat. Hoy, yo'qolib ketma. Avvallari bu yerga tez-tez kelib turardim. Qachon? Biz shu yerda o'tirardik. Ha? Sen yo uxlarding, yo ovqatlanarding. Men esa u yog'iga nima qilishni o'ylardim. Shoshmang, bizni uyimiz yo'qmi-da? Ha, uysiz yashagan paytimiz ham bo'lgan, lekin men harakat qilib ammo hech qisi yo'q. Shu yerda sen bilan vidolashgandim. So'nggi bora o'pkandim. Yigirma uchinchi dekabrda. Shuning uchun Rojdestvoni unchalik yoqtirmayman. Biz buni to'g'rilashimiz kerak. Torta qol. Ana shunday. Yaxshi. Ana shunday. Yuzdizni qo'yamiz. Dada. G'oyat ajoyib. Salom qizlar. Nima gap? Bizda
خوش خبر بار. ناخوشلاری هم. اول خوش خبردن باشیمز. من بازاردن منه بولارنه تابدم. میبولارنه ما؟ آده میبولارمز. من داریم؟ بنا کس خل بول مگن. اثبات لنگن ساتو درجه سو 37% گه اوزکن. اگر کریم ترکیب ده سیتروس سوزه اشلتلسن. اما نرخ بلند. قنچلیک بلند. Menga ber. Rahmat. Agar mandarin ekstrakti bilan 3 ta organik mahsulot yaratsak, tarmoq Zoe va Ronninikidan 13% ga qimmat bo'ladi. Narxini tushirib bo'lmaydimi? Tanaffus hamesha qimmatga tushadi. Vazifamiz daromadliroq mahsulotni yaratish. Unda vaqtni biroz cho'zishni so'rarmiz. Unda va'damizni bajara olmaganimizni tan olgan bo'lamiz. Sizni va'dangizni. Nimani ushlasam uni barbod qilaman. Bizni xarobazorga kim kelibdi? Qani qaranglar-chi? Nima bo'ldi? Qaydashdimi? Hozircha yo'q. 9 oylik ishdan keyin men demak tan olmabsan-da. Har neki bo'lsa yaxshilikka, to'g'rimi? Yana qizing bilan. Darvoqa u juda ham xushro'y qiz ekan. Qizlar bergan yordamingiz uchun rahmat sizlarga. İcranı alo deb bo'lmaydi, ammo u samimiy bo'ldi. Qog'ozlar, hisobotlarni ichida o'ralashib qolganimdan afsusdaman. Bekor bu ko'chaga kiribman. Haddan ziyod ko'p mahsulotlar. Nimasini aytasan? Ko'z osti uchun krem, kaftlar uchun krem, tanangni har bir a'zosi uchun alohida krem. Shunaqa. Yo'q, shu qadar ko'pmi? Ularni barchasini jamlab xuddi qorishma qilsam. Rojdestvo muborak, Charlie Brown. Xudoyim. Nima? Sizlarga qoyilman. Hammangizni sevaman. Endi ketishim kerak. Bitta mahsulot? Ha, uchovini o'rnini bosa oladigan. Bu ancha arzon tushadi. Kildiya tadqiqot o'tkazsin. Yo'q, bu tadqiqotlar sillamizni quritadi. Yaxshi bir narsani sezyapman. Keldi, hammasini o'rnini bosa oluvchi yagona bir mahsulot yaratamiz. Yoshartiradigan, quyoshdan himoyalaydigan va butun tanani salqin qiladigan. Maya SPF sunscreen formulasi terida qolib ketadi. Agar tuni bilan qolib ketsa, zaharga aylanadi. Quyoshdan saqlaydigan bironta ham tibbiy mahsulot masalligi yo'qmi? Yo'q. Oppa. Nima? Rojdestvo kechasi. Ketdik, o'sha yerda barini hal qilamiz. Men bora olmayman. Nega? Faqatgina rahbariyat taklif etilgan u yerga. Qo'ysangchi, sen sherigimsan, Ariyani ham. O'sha yerda ko'rishamiz. U yuqori qavatda. Uni hayratga solamiz. Ahvoli yaxshimi? Shuning uchun ham mushuklar ozuqalar bilan ishlash men uchun osonroq. Ziyofatlarda betoqat bo'laman. Nega Felix seni chetlatgan? Natrilis bilan bo'lgan janjalga Felix sababchi. Oddiy shampunga soch o'stirish yorliqlari yopishtirilganini birovga aytmasligimni tayinlagandi. Men esa ko'rmadim. U esa sukut saqlamaganing uchun seni haydadi. Tuban odamni ishini qildi. Nega ishdan bo'shamading? U shuni istadi. Yashillar jamoasi bu yerda ekanda. Voy. Ko'rinishing juda ajoyib. Rahmat. Siz ham qirolichaga aylanib qolibsiz. O'zingiz chiroyli ekan. Bu buvimniki. Ulardan qolgan shu. Menga esa buvimdan bir tuvak gul qolgan. Ha, meni obadim chopgan. O'zingiz uchun ajoyib suhbatdoshlar topib oldingizmi? Jamoadagi eng go'zal ayoldanmi? Rahmat. Ha, bu muhim emas. Hozir ishkilik keltiraman. Raqs tushamizmi? Albatta. Yana bitta skotch, iltimos. Lift tugmasini adashtirib yubordingmi? Chunki bu qavatda bo'lmasligin kerak o'zi. Men Maya bilan keldim. Unda mushuklar ozuqalari bo'limiga qaytguningcha bemalol zavqlanib ol. Ko'rinishing ajoyib. Liftdan chiqa olganingdan hayronman. Ha, qutichamga qayt qilib yubordim. Ha, tushunarli. Menga ishonasanmi? Ha? Aslida uning joyi bu yerda emas.
Kompaniya ishlarida menga ko'maklashish uchun universitetni tashladi. Ehtimol bunga ruxsat bermasligim kerakmidi, ammo o'shanda ikkimiz ham chuqur qayg'uda edik. Har holda o'z hayotini yashashni boshladi. San'atga qaytishi, keksa cholni biroz bo'lsa-da unutishi. Shoshmang. U san'at sohasida o'qiganmi? Uyni ko'rib keldingizmi? Ularni o'zi chizganmi? Cindy bilan unga bu qobiliyat kimdan o'tgani haqida hozirdan bahslashardik. Sizlar unga benazir mehr ko'rsatibsiz. Ey xudoyim, biz nima tomdamizmi? Hammasi yaxshi, bari nazoratda. Men yoningdaman. Bo'pti, hozir bog'ichni yechaman. Yo'q. O'shanda faqat menga qaraysan. Bir narsa aytsam maylimi? Ha, albatta. Menga yaqinlashish uchun Titanikka taqlid qilishing shart emas. Bo'pti. Chunki bu kino menga ham umuman yoqmagan. Yakundagi u chiqib olgan eshik ham. Ularning ikkisini ushlab qola olmadi. Ha, to'g'ri. Bu haqda ichkarida gaplashsak bo'ladimi? Muammosiz, albatta, qani yur. Xudoga shukr. Qaytamiz. O'g'ril, yoningdaman. Bo'ldi, qaltirama. Rahbarlarga sharaflar bo'lsin. Xitoy bilan tabriklayman. O'sha kungi kecha yaxshi o'tgan ko'rinadi. Jan xursand bo'lgandan shartnomaga imzo chekmoqchi. Men ekskursiyamdan keyin rozi bo'ladi-da. Bir daqiqa, aslida ijozating bilan. Xayrli oqshom, janob Klar. Seni yaxshi bilmabman. Nahotki. Ha. O'ylaganimdan ham tubanroq ekansan. Shunaqa degan. O'zing ham farishta emassan. Nima bo'lganda ham loyihani tamomladik. Bo'lishi mumkin emas. Rostana. Tabriklayman, katta rahmat. Semi Vayskop. Qay, shamol uchirdi do'stim. Dunyodagi eng no'noq poker o'yinchisini ko'ryapman. Seni soyangda yashayman. Soqchilardan qanday qilib o'tding? Uddaladi. Men yordam berdim, ser. Sem, kelganingiz uchun rahmat. Velus Tyurda ishlagan Vargas xonim eslaysizmi? Bunga ishonchim komil emas. Men hududiy maslahatchiman. Ilg'or biznesingiz bor, janob Vayskop. U bilan faxrlanishingiz kerak. Hech kimga bu biroz g'alatidek. Haligi. Qani xolos. Shu qo'shiq jon dilim. Bekor ko'rinyapsan, bu ish bermaydi. Menga o'zing haqingda aytib bering. Men ham shunday tusha olaman. Agar bilsang, men uchun tarbiya muhim. Tushunmadim. Ablaqlar tug'ilmaydi, shakllanadi. Seni kim ablaq qilib qo'ygan, ro? Men Baburo sulola vakiliman. Qiziq. Negadir men senda unday alomatlarni ko'rmayapman. Bu yerga qanday kelib qolganing menga baribir, Mariya Vargas. Chunki sen va mavjud bo'lmagan mahsulotni falokat ekanini hamma bilgach, kafolat beraman. Bu yerdan o'chirma bo'lasan. Nima deding? Sen falokatsan. Endi tushundim. Yo'q. Qayoqqa ketyapmiz? Ziyofatda fikrim yorishdi. Hatto eng og'ir falokatlarda ham umid bo'ladi. Aynan qanday falokatni nazarda tutyapsiz? Kirosima. Shoshmang. Bombani tashlaganimizdan so'ng harbiylar Yaponiyaga falokat ko'lamini aniqlash uchun guruh yuborishgan. Faqatgina bitta daraxt radiatsiyadan shakllanmay omon qolgan. U yana kurtak yoza boshlagan. Mahalliy aholi daraxtni muqaddas deb hisoblay boshlagan. Askarlar esa barglardan uzishgan. O'sha askarlarni orasida bomba ham bo'lgan. Xo'sh, u qanday daraxt bo'lgan? Kumushrang kinko. Bilasanmi, bobom uyiga qaytganida bargni ekib, buvim uchun uni parvarishlagan. U radiatsiyaga bardoshli ekanda. Ha, quyoshga ham. Ushlab tur. Nima? Birov uyiga bostirib kiramizmi? Markaziy xiyobonda ham Chinko bor-ku. Bu boshqa navi. Qolaversa, u meni shaxsiy daraxtim. Salom, kichkintoy. Salom. Bo'pti, tushundim. Rahmat, buvijon. Yangi bekat katta yo'l. Bu mayana 5 kunlik ish tartibi. Bular endi ortda qoldi. Agar yaxshiroq qararsa, boshidan tutun chiqyapti. Ha. Bo'ldi qish. Maya, bizgacha.
lavozimingni ko'tarishsa, birinchi o'rinda nima qilasan? Qitmir yigitni ishdan bo'shataman. Bo'lmaydi. Men qitmir yigitlarni himoya qilish tashkiloti himoyasi ostidaman. Nima? Ronni jamoasiga ketyapsanmi? Ha, bor yo'q 3 haftada mahsulot yaratishga urinayotganing uchun emas. Shunchaki Ron ikkimiz yangi loyiha ustida ish olib borib, keyin Valdirama. Mazza qildim. Seni eshityapman. Qancha vaqt kerak? Ochig'ini aytsam, eng kamida 1000 yil. Tashvishlanmang, uddalaymiz. Menga yoqdi, lekin boshqalarga bilmadim. Davom etamiz. Men emas. Yo'q. Bo'lmaydi. Juda tez yuguryapsan, qani yetib olingchi. Yaltirayapti. Ha, yaltirayapti. Bu nima degani? Hammasi joydami? Nima gaping bor? Shildiya cho'kayotgan kemadan qochdi. Minnatdorlik maktubimni olmadingmi? Ertaga ko'rishguncha. Aytinga. Qani? Nima gap o'zi? Ish nima gap? Ish berdi. Xudoga shukr. Ha, qoyil, qoyil. Bo'pti, ertaga taqdimotimiz. Bizga wow faktor kerak. Ha. Menda bir g'oya bor. Ikkita jamoamizga 2 xil topshiriq berilgan edi. Zoya jamoasi mavjud tarmoqdagi mahsulotni organiklik miqdori yuqori bo'lgan turini ishlab chiqishi lozim edi. Mayaning vazifasi esa mutlaqo yangisini ixtiro qilish. To'laqonli organik mahsulotni. Zoya. Xo'sh. Bizga bitta tarmoqni takomillashtirish vazifasi berilganda, biz ikkitasini yaratdik. Teriga g'amxo'rlik va kosmetika. Bu aniq raqamlarmi? Ha, mahsulotimiz organik miqdori avvalgi holatdan 6%ga ortdi. Hisob-kitoblarimizga ko'ra, har bir mahsulotning narxini 4%ga oshirish va yillik daromadni 23 millionga ko'tarish mumkindir. Ha, bu ajoyib. Maya, sizni chiqishingiz. Demak, meni jamoam Chess Gorvets, Ariana Engi va men erkin fikrlashga qaror qildik. Demakki, bunga ko'ra, biz taqdimotimizni ko'chada o'tkazmoqchimiz. Hammasi tayyor. Yaxshi, lekin bilasanmi, menimcha bularni iltimos qilaman, wow faktor. Bo'pti. Biz behudagi bu daraxtni yonida turmayapmiz. Iste'molchi hamisha tabiiy, chinakam mahsulotni izlaydi. Do'konlardagi ulkan tanlov qarshisida uning ko'zlari qamashib ketadi. Tadqiqotimizda quyidagi so'zlarni ko'p uchratdik. Falajlangan va yo'qolgan.
Bir bo'lak sovunni butun bir tanamiz uchun ishlatamiz. Yuzni ajratib nima qilamiz? Ha, ko'proq daromad topish uchundir. Fikrimcha odamlarga kerakli mahsulotni berib, FNC da o'zining bozoridagi o'rnini 2 hissa ko'tarib olish imkoni bor. Barini o'rnini bosa oluvchi birgina organik mahsulot. U esa ginkgo daraxtiga asoslanadi. Mana bunga o'xshash. Hammasi birda ginkgo krema. Hisob kitoblarimizga ko'ra, narxlarni 9% ga oshirib, terga g'amxo'rlik qiluvchi mahsulotlarimizdan keluvchi yillik daromadni 63 millionga ko'tarishimiz mumkin. Bu inqilobiy g'oya, fikrimizga ko'ra, parvoz etib, teriga g'amxo'rlik qiluvchi vositalar uchun yangi davr deb ochasi bo'ladi. Bu tabiiy mahsulot sizga yer uzra parvoz etish imkonini beradi. Wow! Birdan samolarga uchishda. Savollar bormi? Nima? U yerga men bormagandim. Aslida bu qaranglar, kim keldi? Mendan 5 dollar qarzing bor. Xo'sh. Taqdimot yaxshi o'tdimi? Qanday aytsam ekan? Ularga yoqdimi? Greenpeace kelmagunicha. Em xola. Dio, bu yerda nima qilyapsan? Salom. Stanford qalay? Ha, Stanford ishlar qalay, aytib berchi. Shundoq ham biladigan ishim uchun bir parcha qog'ozni deb 4 yillik umrimni sovurishdan nima foyda? Ha. Ma'zur tuting. Uni jahli chiqdi, ha, menimcha. Ha, menga o'xshab qolishingni istamayapti. Nimalar deyapsiz? Axir siz uddaladingiz-ku. Hayotingda hali xatolar qilishga ulgurasan. Agar universitetni tashlasang, bu eng kattasi bo'ladi. Qaytib keldingmi? Salom. Salom. Seni yana ko'rishga umid bog'lagandim. Ha. Sen o'zgarmisan? Nima bu yomonmi? Quloq soling. Men uchun ahamiyatli bo'lgan bayramni nishonlashga kelganingiz uchun minnatdorlik izhor etmoqchiman hammangizga. Mehribon egam, tentak dugonamni kechir o'zing. Men uchun. Seni bir daqiqaga mumkinmi? Ha. Menga qara. Senga bir gapni aytmagandim. Qizing haqidami? Ha, Joan aytib berdi. Bilasanmi, oila haqidagi mana shu gap so'zlarni bari mendan shubhalanyapsan deb o'ylagan edim. Vijdonim qiynalyapti. Shunchaki bunga munosib emasman deb o'ylardim. Men tan olishim kerak edi. To'g'ri aytasan. Sen aslini yashirgan holingda sevishimni istabsan. Ammo yolg'on ustiga qurilgan munosabatlarning kelajagi bo'lmaydi. Doim munosib bo'lgansan. Bunga faqat o'zing shubha qilgansan. Alo. Nima? Hozirmi? Hali ham shu yerdaligingizga ishongim kelmayapti. Hammasi joyidami? Dushanbagacha kutsam bo'lardi. Ammo unda buni shaxsan o'zingizga ayta olmasdim. Siz nutqingizni tayyorlashga ulgurmasdingiz. Nutq? Kengash bir ovozdan sizni mahsulotingizni yoqladi. Xudoyim! Xudoyim, hatto kabutarlar dahshatidan kiyinamni? Men hech qachon kabutarlarni portlaganini ko'rmagandim. Tabriklayman. Qushlarni himoya qilish jamiyatiga beriladigan jarima pulidan tashqari kompaniyamizga katta daromad olib kelasiz. Bu esa hamma uchun foydali. Hamkorlarimiz anjumanidan nutq so'zlaysiz. Bu muhim tadbir. Onlayn muloqotda Business Weekly, Forbes va hokazolar qatnashishadi. Oho. Ha, yana bu hammasi emas. O'zingiz ayting. Ortiq maslahatchi emassiz. Sizni jamoamizning bir qismi bo'lishingizni istaymiz. Yaxshi ishladingiz, Maya. Rahmat. Oilaga xush kelibsiz. Nishonlaymizmi? Ha.
Nega xomushsiz? Quvonmaysizmi? Quvonyapman albatta. Haligi oxirgi hafta og'ir kechdi. Aha, ikkimiz uchun ham. Ajoyib suratkash ekansan. Nega uydagi suratlar seniki ekanligini aytmading? Taxminan 5 yildan beri qo'limga kamera olganim yo'q. Sog'inasanmi? Ba'zan. Ammo dadamga kerakman. Dadang baxtli bo'lishingni istaydi. Universitetga qaytish haqida o'ylamadingmi? Bir-birimizni endi topdik-ku. Lekin baribir u Londonda. Oh. Baribir borganing ma'qul. Nima uchun? Chunki vaqt bo'ldi, Zoe. Nima haqda o'ylayapsiz? Hech nima. Sobiq yigitim bir gapni aytib qoldi. U bilan kecha uchrashib qoldim. Oo. Men buni bilmagan edim. Siz u haqida aytmagan edingiz. Nega ajralishdingiz? Unga to'g'risini aytmaganim uchun. Nima uchun? Balki qo'rqqanim uchundir. Har narsaning sababi bo'ladi. To'g'rimi? Biz uchun. Birga ishlashimiz uchun. Dadam ikkimiz kompaniyani yaratamiz. Bizning kompaniyani. Zoe, bu ajoyib imkoniyat. Lekin men... Rozi bo'lishingizga nima xalaqit berayotganini bilaman. Shunchaki bilishingiz kerak. Hayotimga qaytganingizdan boshim osmonga yetgan. Menimcha bu ajoyib imkoniyat. Iltimos, meni yana tashlab ketmang. Menga judayam keraksiz. Judayam. Ha? Ha, ulan. Janob Taylor? Ha, janob Epson. Kutirib qo'yganim uchun uzr. Shu kunlarda ko'p sayohat qilyapman. Siz uchun xursandman. Xabaringizni oldim. Ta'kidlash joiz hayratdaman. Gap shundaki, Maria Vargas hech qachon bizda ishlamagan. Nahotki? Xodimlar bo'limidan so'rab bildim. Yozuvlarimizni ko'rib chiqdim. Estee Lauder kompaniyasida bunday xodim hech qachon ishlamagan. Bo'pti, rahmat. Katta rahmat. Odatda bizni faqat dadam tanishtiradi. Ammo bu muhim tadbir bo'lgani uchun u men uchun kichik bir istisno qildi. Raqobat o'sib borayotgan va daromad tushayotgan olamda ba'zan narsalarga teran boqolish qobiliyati kerak bo'ladi. Dada, fikrimga qo'shilasizmi? Mutlaqo haqsan, qizim. Demak, biz qoidalarga qaram bo'lib qolmay, o'z hislariga tayanib ish ko'ra oluvchi ayolni ishga oldik. Bu ayol achiq haqiqatni aytishdan ham qo'rqmaydi. Xonimlar va janoblar, Maya Vargas. Rahmat, Zoe. Anderson. Imkon berganingiz uchun rahmat. Bilasizmi, ko'pincha odamlarni oliy ma'lumoti bo'lmagani uchun ularga imkon berilmaydi. Diplomsiz ularga barcha eshiklar yopiladi. Sen haqsan, Zoe. Balki haqiqatni aytishdan qo'rqqanim uchun shu yergacha kelgandirman. Hatto achchig'ini ham. Haqiqat esa shundaki,
Hakikat bu yolgun. Sonki 7 yıl içinde Lazun Park mahalli dokonu da iş boşkaruçunun yordamçısı sıfatı da işlep geldim. Hudayim, barakalla. Tercümeyi halim kalbaki. Ortamda okumagim ben. Hatta mektepni yem bitirmagim ben. Nima? Ana xolos. Qoyil. Bu menga kerakli eshikdan kirishimga yordam beradi deb o'ylagan. Keyin sen kirding. Haqiqatni bilsangiz, hech biringiz menga quloq solmaysiz deb o'yladim. Negaki o'zimni bunga nomunosibman deb bilardim. Sizdan aslimni yashirdim. Ammo bu yaxshimi yoki yomon? O'zligimni yo'qotmasligim kerak. Men esa New York Queenslik Maya Daviyaman. Bu haqiqiy o'zimman. Kechiringlar. Aldamasligim kerak edi. Hech biringizni. Ammo bu mahsulot haqiqiy. U noyob. Chis Ariana. Endi u sizniki. Nima? Bari yolg'onmidi? Zoe, meni izlashga uringaningiz, keyin bu fikrdan qaytganingiz, bu ham yolg'onmi? Albatta yo'q. Endi so'zlaringizga qanday ishonaman? Quloq sol. Shuning uchun senga qo'ng'iroq qilgandim. Meni orzuyim ushaldi. Qizimni qaytardim. Ammo bir narsani angladim. Yolg'onga qurilgan munosabatlar bekor gap. Oyimning o'limidan so'ng dadamni yonida bo'lish uchun bor imkoniyatimni ishga soldim. Oila degani shunaqa bo'ladi. Men seni tashlamadim. Hech qayoqqa ketmayapman. Men ketaman. Zoy. Azizam Zoe, ko'plab odamlar taqdirga ishonishadi. Ishon, bir paytlar o'zim ham ularni safida edim. Ammo endi bildimki, taqdirimizni o'zimiz yaratar ekanmiz. Hayotda hamma narsani faqatgina tanlovimiz hal etar ekan. Bir qaror ikkinchisini keltirib chiqaradi. Bizga quvonchli yoki qayg'uli yillarni hadya etishadi. Oxir-oqibat bari o'zimizga bog'liq bo'ladi. O'z hikoyamizni o'zimiz yozamiz. Men qator dahshatli qarorlarni qabul qilganman. Ikkitasi to'g'ri bo'lgan. Seni dunyoga keltirish qarorimdan ikkinchisi ham hayotimdagi eng to'g'ri tanlov bo'lgan. Seni asrab olishlari uchun berish. Chunki ota-onang bo'lmaganida hozir bu darajaga erishmasding. Hozirgi holatingni men doim orzu qilib yashaganman. Sen hamisha hayotimning eng yorqin damlarida qolasan. Bari bunday bo'lgani uchun meni kechir.
Bularning barini bir yerda yaratdingizmi? Aynan shunday. Biz yaratgan tizim bo'yicha iste'molchilar oziq-ovqat mahsulotlarini uyidan chiqmagan holda buyurtma berish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Shunchaki elektron pochta kerak. $20 ham. Onlayn do'koningiz ham har bir mijozga individual yondashadimi? Ha. Mijozlarimiz smartfon yordamida muayyan turdagi go'shtni yoki olivye salatini yoki limonni tanlashi mumkin. Jiyanim Dil maxsus ilovani yaratgan. Stanforddan kelganida u shu yerda ishlaydi. Aqlli bola. Böyle shopga bo'ladigan qo'ng'iroqlar soni tobora ortib borayotgandir. Biz ham hamkorlik qilish istagini bildirdik. U bizning serhimmat investorimiz. Biz uchun puldor hamkorlarni topib beradi. Ishchan yigit. Umrimizni teng yermini ortga nazar tashlab o'tkazib yuboramiz. O'shanda unday bo'lgan yoki bunday bo'lgan deya nadomat chekib ko'plab xatolar qilamiz. Nima deysan? Salom, salom. Bir daqiqaga mumkinmi? Ha? Ostonada qoldirgan xatingni oldim. Jiddiy aytyapsanmi? Istaganingni so'rayver. Bo'pti. Sen ha. Sen nimani so'ramoqchiligimni bilmaysan. Nimani so'rasang ham javobim ha. Chindan ham yana qizingdan ayrildingmi? Ha. Demak, meni yana aldaysanmi? Ha. Faqat oxirgi marta. Kulgili. Oila qurishga tayyormisan? Sen meni o'ylamsan. Shuning uchun ha. Ammo haqiqat shundaki, xatolar bizni zaiflashtirmaydi. Faqat qo'rquvlarimiz. Hayot yo'limiz qanchalar mavhum bo'lmasin, oxir-oqibat u baribir meni senga olib borganidan xursandman. Tabriklayman. Dadang qaytganingni aytgandi. Xush kelibsan. Rahmat. Diplomni olding. Xo'sh, endichi? Bilmayman. Barini boshidan boshlay olamizmi? Men yugurmoqchi edim. Birga chopamizmi? Jonim bilan. Va jonidir. Bu gap sizga yetkazib bermayman. Shunaqami? Mayli, qani, ketdik. Har kuni barini boshidan boshlashing uchun senda imkoniyat tug'iladi. Istaganingga erishish uchun. Xohlagan kishinga aylanish uchun. Bularning bari faqat o'zingga bog'liq.